Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. O'zbek adabiyoti darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizdan ham o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlar olasiz degan umiddaman. Bugungi mavzuimiz Navoiy shoh baytlarini tahlil qilish. Darsimizning maqsadlari: Navoiy shoh baytlari bilan tanishasizlar. Mazmunini tahlil qilishga harakat qilasizlar. Biz Alisher Navoiyni mutafakkir shoir sifatida bilamiz. Mutafakkir so'zining ma'nosi tafakkur sohibi, keng va chuqur falsafiy mushohada yuritish qobiliyatiga ega kishi demakdir. Bu qobiliyat hammaga ham nasib qilavermaydi. Dunyoda juda oz yozuvchi va shoir bu nomga loyiq ko'rilgan. Alisher Navoiy shu ozchilikning ichida ham bu maqomga eng munosibidir. Navoiy asarlarining bosh mavzulari bilan tanishib chiqsak. Pokiza, samimiy sevgi va sevgida sadoqat, hijron alamlari, vafo va do'stlik ahdi, shafqat va mehr, xalqqa, vatanga muhabbat, insonni sevish, xalqlar do'stligi, insof va adolat, mehnatsevarlik, hunar o'rganish, ilm ma'rifat egallash va uni xalq xizmatiga qo'yish, odob va tavozi, halollik va saxovat, to'g'rilik, tabiat in'omidan o'rinli bahramand bo'lish, himmat, saxovat, to'g'rilik, qanoat, yurt tinch osudaligi, mamlakat obodonligi, xalqning ma'mur hayot tarzi Navoiy asarlarining yetakchi mavzularidir. Keling o'quvchilar, Navoiyning ayrim shoh baytlarini tahlil qilib ko'rsak. Ikki zulfing ko'ngil domi, ne yanglig' asray o'qushni. Ani tutmoqqa jit ma'lum olur, chun jimu dolingdin. Yuqoridagi baytda lirik qahramon yorning zulfi, ikki chekasidagi jingalak sochi, gadjagini dom, ya'ni qopqonga o'xshatyapti. Ko'nglini esa qopqonga tushib qolgan qushga. Arab alifbosidagi jim harfi ma'shuqaning zulfiga o'xshaydi. Dol nimani ifodalaydi? Dol ham jim singari shaklan zulfga monand harf. Demak, ikkinchi misradagi jim va dol so'zlari istiora. Bu baytda xurufiylik, ya'ni yor va Alloh jamolini harflar orqali ko'rish san'ati bor. Zulf, soch, gadjak degan ma'noni bildirar ekan, dom esa qopqon degani. Yuzi gul, zulfi sumbul, og'zi g'uncha, qomati safsan, nazokatda uyatlig'dir, behisht aning bahoriydin. Bu shoh baytda ham oshiq yorning yuzini gulga, zulfi, ya'ni sochini sunbul, buralib o'suvchi chiroyli gulga, og'zini g'unchaga, qomatini esa tik o'suvchi safsan daraxtiga o'xshatyapti. Sharqda yuzning qizilligi, sochlarning jingalakligi, og'izning esa g'unchaday kichik va qizilligi go'zallik mezoni qilib olingan. Bu misrada istiora san'ati bor. Baytning ikkinchi misrasida shoir ma'shuqa shu qadar nazokatli, go'zalki, jannat ham uning oldida uyalib ketadi deb mubolag'a, ya'ni burtirish san'atini qo'llaydi. Bu baytda siz uchun tushunarsiz bo'lgan so'zlar uchrashi mumkin. Bular sunbul, buralib o'suvchi chiroyli gul, safsan, tik o'suvchi daraxt, behisht, jannat. Bir yugurik tiflerur, kirpiklarim ichinda yosh, kim yiqilib, sanchilib tur har tarafdan xoranga.
Bu baytda shoir oshiqning ko'zining ichidagi aylanib yurgan yoshni yugurib yurgan yosh bolachaga, tifilga, ko'z atrofidagi kipriklarni esa bolaga yiqilganda sanchilgan tikonlarga qiyoslaydi. Bu baytda jonlantirish san'ati, ko'z yoshni bolaga o'xshatish, istiyora san'ati u yiqilganda tikonlar sanchilishi mavjud. Tifil bola, xor, tikon degan ma'nolarni bildiradi. Ishqing o'tinki yoshirdim, el aro yoydi raqib, kim isitmani nihon tutsa, qilur mark ayon. Baytda oshiq ma'shuqaga ishqingni yashirdim, lekin raqib, ya'ni dushman buni elga oshkor qildi, yoyib yubordi deb aytmoqda. Ikkinchi misrada esa isitmani yashirsang o'lim oshkor qiladi degan xalq maqolidan unumli foydalanyapti. Bu baytda irsol masal, ya'ni fikrni chiroyli dalillash san'ati bor. Lug'at ustida ishlaymiz. Raqib dushman, nihon yashirin, mark o'lim degan ma'nolarni bildiradi. Sovuq ohkim chekar men, gar o'lur oqmoqqa ashk, chashmalarda suv bo'lur issiq, havo bo'lg'och sovuq. Mazmuni: oshiq ma'shuqaga men sendan ayrilib vujudim muzladi. Natijada oh chekyapman. Lekin ko'z yoshlarim esa issiq. Bu havo sovuq bo'lganda chashma, ya'ni buloqlardagi suvning isib qolishiga o'xshaydi deb aytadi. Bu baytda tazod, ya'ni qarshilantirish san'ati bor. Issiq, sovuq. Garm issiq, ashk yosh, chashma buloq ma'nolarini bildiradi. Keling o'quvchilar, ayrim she'riy san'atlar bilan tanishib olsak. Tazod qarshilantirish, istiora o'xshatish, irsoli masal chiroyli dalillash, jonlantirish jonsiz narsalarni jonlantirish, tarde aks ters takror, tajnis so'z o'yini, tanosib mutanosiblik, xurufiylik harflar yordamida yor Alloh jamolini ko'rish. O'quvchilar, ana endi uyga vazifani yaxshilab tushunib oling. Navoiy shoh baytlaridan namuna o'qing. Mazmunini tushuntiring va undagi san'atlarni topishga harakat qiling. Mana darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Darsimizdan olgan kerakli va foydali ma'lumotlarni o'z hayotingizda qo'llaysiz degan umiddaman. Kelasi darsda ko'rishguncha, xayr.